حبك رقم ترينت. السلام عليكم چمیانوس کانالینگ عزیز ابوناچلاری زایقندن بیز کوزاتیب بوریتگان برادرلار اکلر اوکلر چارواش قوازلاری بیز فرمانا ولایت قوشتیپه تومانی ورشیلی محلازدامیز بکر اکاملار خانادانیدا ساتیلیدیگان اکیتا سیگیر راستا روزگار بوب بویلار برو 15-20 سانتیمتر پلیس مینوس شوناقا سیگیرلار بور شولارنی اعتبورلارینگه حوالا قیلامیز ویدیولارمیز یوقسا لایک باسیب کامنتاری فکرلارینگ بیلدیریب اوراسیلار کانالیمیزگه مهمونلار اکرانینگیز اون تومونیدا تورین ابونا بولیشدی یوکی podpisasi knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Buni bolasi novvoz akalar bir yetti o't bilan to'yadigan sigirlar ekanasiz. Buni bolasi g'unajin, buni ustun tomoni aytayapman, bu birinchi bolasi, bu uchinchi bolasi. To'g'rimi Bakir aka? Bu yosh. Ikkimi? Men bir devoribman, uzr. Kechirasizlar, bir devoribman. Mana bu ham telemon, qarang. Bu ham telemon. Bunisi ham telemon. Ya yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirib, foyda qilib millioner bo'lgan ko'ravering oxiri bor. Assalomu alaykum obunachilaringizga. Ukam, hoji aka biz jangdamiz dedi-ku. Bunday qiling. Laykni bosinglar deb qo'ying. Laykni bosinglar. Xo'p. Mana ro'zg'or boblar uka. Puling. Ha. Uchinchi bolasi narigisi. Unajin. Unajin. Uchinchi bolasi bir hafta bo'ldi. Bir hafta o'lgan. Yo'q, kimda hali 4-chi kun endi. Mana u kundagini qarang. Ha, yo'q, ha. Bo'laveradi. Ichki ketib, ichki ketib bo'lsa bo'laveradi. Bu o'g'izmi? Bu o'g'iz hali. Ha, o'g'iz. Nomga bunday sovg'a berar ekansiz-da buni? Endi faqirga sovg'a ko'rsatib beramiz. Ha. Olasiz, tishini ochib beraymi? Oching, oching, tishini oching. Mana, mana shu uchunchisi. Hojaga, mana tarafni tashab beraman-u. Lakasa, makasa degan joylariga. Mana uka, lapatka deydimi? Bolta. Keshadim deymas, ustaladim. Bolta, bo'yi 15-20 bor. Rosa. Hoja aka, eng qizig'i mana. Ko'tarib oching, ko'tarib oching, to'g'ri oching. 4 yurak, aka. Bo'ldi. 6 ikkinchi bo'ladi, nima bo'lgan? Ikkinchi bo'lasiz. Bir desa men bo'lmadi, endi bu qozoganmiz, tuqqan kelganimiz. Ketdi, tashqariga olib chiqamizmi? Ketdi, yugurtirasizmi, motorlarni ko'rsatasizmi? Motorlarimi, oyoq qo'li, tani joni sog'ligini ko'rsatamiz, aka. Motor chista 108 ukam. Aniqmi? Ha, shunday, u sakalari bilan, mana turdi, u saka dishkalari bilan. Bo'ldi, ketdi. Kim? Bismillahir rohmanir rohim. Hojaga mana boshladik. Ro'zg'or bo'ldi. Bo'yini aytdim, 2 marta 3 marta aytib o'tib ketdim, ammo tay zo'ragan-a, tay mo'ldi-a, qarang-a. Bolasi ham endi baylandi. Haqiqiy tayli mo'la ekan-a, mashalloh. Ha, qarang. Endi baylandi, yurish. Ana mo'l. Rasa ro'zg'or bo'ldi, hoji aka. Mo'ldi, qarang. 5-6. Bolasi novvoz. Novvoz. Emi, ha, polvon, emsin chiqani. Ha, yemishdan bilmaydi yangida. Ha, yemadi, yemadi, yem tashaydi. Ha, yemadi, yemishga. Qonni to'xta. Ha, arg'amchilar bilan borib berasiz-ku. Shu kampir edi, bu. Irim-irimi yo'q bu. Arg'am chop qolaman. Ha. Bizga shartlar bo'ladi, ukam. Tarz-parz yo'q bu. Ha. Shart bor shunga baraka, ukam. Yaxshi. Yemishlari zo'rmi? Qonni yaxshi-ku. Ammo haliga bir yetti o't bilan to'yadik. Bir maniga tutmaysizmi, aytki chekkaga qo'yaymi? Qiziq joyinga aka. Ha. Chiroyli bo'lgan, tayli bo'lgan. Pullari yengil. Xo'p, qarang. Ko'rdingmi qizo joyini? Xomitey yo, qo'shini xomitey. Yaxshi. Qayda bu zotni qayda bor? Bolasi il havolyapti-mi? Tushovi yo'q-a? Nechta sutga beradi? Buni ukka endi ro'zg'or bo'lib 7 ta 8 ta endi 10 litr, 12 litr deb yo'q yap, gapirish kerak yo'q. 7 ta 8 ta ro'zg'or bo'lib. 8 litr. 7 litr ham olaversan uka, hali. Mumkin ko'proqdir, qayta. Yo'q, ko'proq bersa endi xijolat olmaymiz uka. Hali kam aytgan yaxshi uka, ko'paytganlar. Yana to'g'rimi? Yaxshi ko'rsa emas, zo'r. Eng qizig'i yosh mol uka. Xudo xohi bolasini ovozi. Nechi pul yopishtirib? Kami bor qilib ayting. Talashmayman, bir so'm ham so'ramayman. Ha, siz bir so'm so'ramaysiz, hoji aka, obunachilaringizga tushib beraveramiz uka. 14,5 million kami bor uka. Vodiyning dastavkasi bor uka. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, qimmat aytdimmi? Yo, yaxshi. Qimmatsiz tushaman. Qimmat. Siz gapingiz uchun pochingi uka 14 million kam bor, boshqa gapirmayman. Jicha uchun yana. Bir so'm siz ham endi 13 million 800 deng. Yo'q, yo'q, endi unamayman, hoji aka. 13 million 800 demaysizmi? Yo'q, obunachilaringizga tushib beraveraman. Ha, bo'pti. 14 million kami bor. 14 million kami bor. Mana qana tushib berasiz aka, ko'pgina tushib berasiz, aniqa. Gapi ketdi. Endi tushibamki, ko'p tushmasa ham olib beramiz. Ha, tushib berasiz, ko'pgina tushib berasiz. Bo'laveradimi? Hayda. Hayda, ketdi. Yuring, yuring, yuring. Mashina ko'payib ketdi, o'tlashini ko'rsatib qo'yaylik. Ketdi endi, yurg'izingchi bir. Habba.
Hop, yurg'izing. Bolasini ko'tarib oling. Bolasi yangi baylandi, hojaga. Ko'tarib oling bolasini. Motorlarni qarang. Ketdi, ha. Hoppa. Haka. Qanday bo'ldi? Gap yo'q, olib kiravering. Yordiz. Bru, bu ham bru 8. Yo, bru 9 mi bu? Bru 8 yura, kompaniya bitta chiqaradi, tushun. Nima deysiz? Kompaniya bir xil chiqaradi. Motor bir xil. Bir xil. Rang har xil. Rangi har xil. Xolagan. Tez o'ra gana buni ham? Buni ham tez o'ra gana, Bakir aka. Sakalarni qarang, u dichirlab turibdi. Yaxshi. Bu narigizdan xiyol balandroq ekan-a? Bu chiroyliroq ekan. Chiroyli. U ham yaxshi ekan-u, bu yoshligi yosh. 5-6 yil xudo xolasa indamasdan. Bolani qarang, bolani. G'iq demasdan mol boqib yuraverasiz. 5-6 yil g'iq demasdan. Mana hojim. Ashiko sigirni jublab olgan odam bor, vashi mazza qiladi, bor. 5-6 yil moldan. Ha, 10 yil ham deboravering aka, qo'rqma. Oy, o'zi ham yuguradi bu hojim. O'zi ham yuguradimi? Ha. Mana keling, mana. Alla. Olmatay olmachadi, qarang bir 8 yil bu ham yuguryapti. Olmatay olmachadi. Ko'rasiz, mahallaga oxiriga boraymi? Ha, ketaveramiz aka. Moling bormi, borsa ketaveramiz aka. Ha, xijolat emas. Mana qarang, ko'chada nima keldi deb baqirishyapti-ku. Muqat keldimi? Ha. He. Sigir keldi deb yetalab yuboraylikmi aka? Ha, o'zi oxiri shuna bo'lar shekilli. Ukam o'zi yillanglar, biz bu molpush ham oson kasbda, kallasi yo'q ham qilaveradi. Ha? Damasiga o'xshab. Ammo kallasi yo'qlar ko'payib ketyapti, mana lekin boru. Bir o'sa bo'ldi-da. Qimmat olib qo'ysa maranga chiqaveradi, tam molpush olib qo'yadi. Ha. Qimmat olib qo'ysa bor-ya? Ha, maranga beradi, keyin uni pulni oladi, tashlab o'tirib, molpush soniga qo'yib ketyapti. Arzon olib qo'ysa, foydasi sotadi. Arzon olib qo'ysa, qimmat olib qo'ysa sotmasa, hamicha qo'yib turib, maranga chiqaversa, qarindoshlarga qo'yib ularni saqlasin. Saqla. Hech bandan adashtirmasin. Ha, kallasi yo'la ko'payib ketyapti, kallasi yo'la ko'payib ketyapti. Seriyozmi, bizniki nima? Molpushlikda? Ha, molpushlikda. Ha, bizniki otakasi, bu birovda rang o'rganib, hali o'ri yugur olayotgan bas bizga. Shuni o'zimizniki jonli chiroq, shuni. Shart part bo'ladi, kim? Bo'ladi, necha pul? Shart part bo'ladi. Mani gapi yo'q. Necha pul? Pulimi? Pulni deyman, kim? 16 yarim million kami bor ekan. Vodiy bo'lib kasbda. Bo'ladimi yo qimmat aytdimmi? Qimmat. Qimmat deb tushaman. Qimmat. Qimmat. Siz obunachisiz, 500 ming tushdim, bo'ladimi? Yana tushib berasizmi? Yo'q, 15 million 800. Endi egasi tushib beraman, uka. Ko'pgina tushib berasan? Yo'q, ko'p bas tushib olib beraman. Uka, eng qizig'i, uka, endi mana ali ko'pgina tushib beraman hojaga. 18 million turib, 1 million, 1.5 million tushib berish nima kerak bor? Bundan ali maqsadga doirroq. Xotidonroq qilay. 18 million turib, 2 million tushdi. Nima kerak bor, to'g'rimi? Ali odamlar soddada u 2 million tushdi deydi. Ali to'g'ri gap hech kim yoqmaydi. Ha, to'g'ri. Moni qishig'agan siz yoqmaydi odamzodga. Ali biz kasalni ham chiqaramiz, borini ham chiqarib olamiz u, bilasiz. Biz to'lovman ham chiqaruvdingiz, ha? Bizda mikin-mikinlar yumshash turgina olamiz, hali aldab. Ha. Borini chiqarlar, mana. Yumshash turgina. Qaplar qatgani yo'q, uka. Ketdi, 16 million kami bor. Savdolashib olib, 16 so'm so'rasang ham xafa bo'lmaysiz, ketdi, hadi. Nima xafa bo'laman? Haydi. Telefonga yangi ursam bo'laman. 1 million 600 ming so'rasang ham xafa bo'lmaydi, davay, hadi. Joy uka. Nasiya-pasiya variant yo'q, deb turganman bir-biriga. Ha. Ularga olib boramiz, aka. Ketdi, ketdi aka. Ko'rsatmasin, zo'r. Nasiya variant to'lanam. Aka, xudo xolasa juplab aka arzonroq berasiz, juplab ke. Ha. Nasiya pasiy variant so'raganda tilini shabadandiramay qo'yaversin. Ha. Befoyda. Og'zini ochmasin. Ha, umuman bosmay o'tib ketsa ham mayli, xafa bosma. Ha, bo'pti, ketdi. Jupiga arzonroq berib olasiz-a? Ha? Aybi bo'lsa bir. Nechta sutu bor? Ha? Nechta sutu bor? Bu hozir 9 ta 10 litr yonda sog'ilyapti. 8 litrga buni ham beraverasiz. 7 ta 8 taga hijol edimmi? Davay, qayding, ketdi. Ko'rdingizmi? Kam bumi, ha, bo'ldi. Kam mana. Ketdi. Ketdik. Hozirga. Hop. Idirildi. Bo'ldi? Mana suzadimi orqamda? Ha, suzadi. Sira gana? Zo'r ekan-e. Qistirmol bor ekan, o'rtalab olaman sizlarni. Nima? Qurvoliqqa bo'lmaydimi? Bo'ladi, to'r yurak. Qurvoliq uzatgan bo'lsa sotadimi? To'g'ri, yaxshi narsa sotadi aka. Mana shuni maza qiladi. Obunachilar bir yayrasin. Bir yayrasin-ku. Mana. O'zi olib ketsa arzon qilib berasizmi?
که من علی حاضر کی گفتم تان گفتم کشته قلاد که اونو اون 16.5 میلیون دو 2 میلیون چی بر میم که علی تور گفته یهول داخل چوب آبار بیارم اینه لیکن چی بر میم بو اکیم بر میم اون دور چی دیشه است خلاص آدم مملکتی که قرار کرده است ساقی ساقی چی بر میم که این داری بود دل مپا ازدور دل مپا سوال بیار کوی پانزه یهون که بود 16 میلیون 2 میلیون چی بر میم فرسان بوده ما بوده چیز نه نمکی ده بود علی آمیان بیار میان قلب آدم عبارت کسی گپ پیش میگیره باشه نه خاله آره، هم دیگه بوده کنید خواهشم، تقر بر بره یه پنه بقر می سخصیست؟ نزگیم برای فیشریده بقر می سخصیست؟ هستیم جنگی تیسه بقر رو تیپ هد، توشو خیز گه تیپ هد یه؟ تیپ میدیم تک تک یخش مولا گنس، چرا علی ساخیم بگر اگه؟ چرا علی ساخیم؟ وقت تیت ده بقر مول یخش مولا گنس آنه پلیم بله اصلا نکنی همه اصلا سوغل میمه سوغش دور باره منو سودنگی این سوغب بیمه تلفن رقم نار 90 لی یعنی بیتا سوغب کنی نامه گه 90 لی نیچی ده 277 35 نورنو نری نری لرنیم سوغب بینیم بلاری هم سوغب دورو برو سوغب خوخو یبتم آره باقر میسی گیره سوغب بینیم چرا لیم آلا خون آلا خون دفتا الله خان الله خان. گفتم یه سوگی. منه. یه نه منه ویدیو. منه دکمی. منه. بود تو رویی هوز. تیپ میادیم ما دن تیپی هم کار است. بارو که. اون سال گذشته. یوری است. اون سال گذشته. تیپی تیپ میادیم ما دن تیپی هم کار است. بودم بارو. این دو پلک کلیب کوروال اوراست لاستو ده. حالا سرین کلیب. حالا بورگنده. بوی منه. ارتاله منه. برو. اون بیشتر بالا تر برو چگرما پیلوس مینوس تینده. بریت وقت بلند توی دیگه هم مور. من از چه بونس نمیدیم. من. بونس خب بار حالا خیلی کم یو. این دو بیام تورن چون. یهش لب ایدرین. فروش خطره ترپت. اکیلا بریک کند. یهش لی واسه این لاست کیو بیهش قرار نه مقصده این یهش بکیت از مالی. یه بار حالا وجود. ها بو آدم کوری افسد دارو گپرشتیم سوغشتیم کوری افسد دارو. و یه ایوال کشیه زور تر آدم مال بارو. این دو آتش گپر واردم. هم فکر کنم خب بوسه من نه خب بوله آره حاجه که اولوریم ایچی هده کیو ها ایچی هده کیو خشان راست گپرسم اولارلر خوش آمدنه سویارلر دیدی کیو بالا سنن قرین چی رولیم بود آل سیگر بله دیر یکی یخ سیگر بله ساق این شیب بالا قرن هم ارو بود خواب اکی خواب گپر می ساق این چی بر دم دم بایم ما ها بسم الله الرحیم منه زنی گویا من تاکر دوباره یاد کنم. کوپر استوری. یه بار بازم کسر پولم. بیت دن لعک باس پیل آشودم که بارو. آشودم که. من آدم است استوری. کوری اپ. من شیاره بود پس، پس اینکه هاپلاره بود هاپلاره که سه تا سوغشی داداش بیداده، یه لریم شه خروس بک، میشی بار لیگیم سال، دبولی افتاد، وای من این کسی رو یواشی نالیستن، ها که؟ آدمه من. نمری زیتی. تو بکوبت بله؟ ها؟ تو بکوبت؟ این گز باش. تو بکوب. خب تلفن رقم نار 90 لی. 277 35 00. تلگرام پیلگرام لابل میاد. نه سعی سوت میاد. ترس ترس سوت آد. اونا کوب سوت هت کن یو. 8 لیتر 7 لیتر هت. خدا خالصه. باید هت کن سوت لاتو اوینا بیاردم اونلا. باره. حالی. نمادی دی. یه لند تارتب عتلب کرد تغییر نه سطوح کرد تا بودیم نه سطور مالد بولاد اون کندیگه آنها ماشین گیچون مورد ده همه مورد هر قلب بولاد دیگه ولور آد ولور منی هم اشلی را الان خشیم کاری من هچو که کم بومی الله راضی بسون کم بومی یکی هم روز غرب با مزه قلش از آن یه الله خدا حالا سه دعا قلب چی بیرون میاد بیش از دیل اون یه لیوقات میاد خیلیش کمی مثلا ساقولی لر لختای میل رو کلر خیتا خیتا چکورم دو حالا سه خدا حالا سه کم بومی ترجمه سال بس خورمال برادرلر اکیلر کلر ویدیولارمزده خطا و کمچیلر چون ازر سوره ایمز کلیب کوروالش بیپل
kelib sog'ib ko'rasiz, yoqmasa qaytib ketaverasiz. Majbur bas, to'g'rimi Abba kerakki? Mobodo misol kelib ko'rasiz, hojaga gaplashsa, puxta hali gapga javob hali yemasa aybi bo'lsa, bir haftaning ichida haqiqatdan ham usib qilib aybi bo'lsa, tan olaveramiz. Bir haftaning ichida mana ashgat kesib olvalinglar mana. Bir haftaning ichida haqiqatdan ham aybi bo'lsa, qaytib olaveraman. Hali qo'shnisi qimmat o'pdi, u yerda uydalar yoqmasa, otib o'sha qo'shnisi bilan birga kelaversin-a? Ha, kelaversin hali. O'sha qo'shnilar bilan birga kelib savdolar chop ketaverasizlar. Buni hali nimaga olib borsam uyalmaydiganidan qaytildida. Buni hali biz bir qimmat ham deydigan bo'lsa, endi prosta bilib bo'lmaydi hali banda biz adashimizga hammamiz hech kim olib bo'lmasiga. Birdi, to'g'rimi? Ha. Qolaversa siz ham misol. Hamma yaxshi odammasman. Ha, bilaman o'zi. Bilasiz. Shim bilasiz. Xudo rahmat qilsin sizga ham. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, akalar, ukalar, xudo shifo bergan, rost bo'lsin. Bitta duo qilib olasizlar bakragimga. Xato va kamchiliklar uchun uzr, qaddingizga qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar.